Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan Yakubov. Bugungi videomizda ko'pchilik tomonidan intiqib, orzu qilib kutilgan, anchadan beri kutib kelayotgan telefon obzoriga bag'ishlanadi. Albatta, bu telefon nima telefonligini videomiz sarlavhasidan ko'rib bo'ldinglar. Demak, bugungi videomiz iPhone 12 Pro ga bag'ishlanadi va uning hozir juda ham chiroyli bo'lgan dizayni va texnik xususiyatlari to'g'risida to'xtalib o'tishga harakat qilaman. Demak, bugungi videomiz mehmoni iPhone 12. Yo'q, menga olma emas. Prostaga ham olmani bering. iPhone 12 Pro ga bag'ishlanadi. Demak, iPhone 12 Pro ko'k rangi, ya'ni yangilangan ko'k rangi qo'limizda. Hozir uni unboxing qilib, komplektda nima borligini ko'rib o'tamiz. Korobkadan ko'rib turibmiz, bizani eski bundan oldingi iPhone'larimizdan va ayniqsa iPhone 11 Pro'dan korobkasi deyarli 2 barobar kichkina. Chunki hammamiz uje bu sotuvga chiqmasdan oldin ham bildik, komplektidan naushnik va quvvatlash galovkalari chiqmaydi. Shunaqa bo'lsa ham unboxing qilamiz. Mana sizlarga go'zallik. Juda ham chiroyli. Ustidagi iPhone 12 Pro. Menga shaxsan xuddi shu rangi yoqdi. Ya'ni yangilangan o'sha Pacific Blue, ya'ni ko'k tusdagi iPhone 12 Pro menga juda ham yoqdi. Ham ko'rinish jihatidan ham, yonlarga ishlatilgan material ham juda ham chiroyli ko'rinmoqda. Va komplektimizdan juda ham bednik komplekt bo'lgan 12 Pro'niki. Faqatgina ikki tomoni o'sha to'g'ri aytadigan bo'lsak, lighting va bu yoq tomoni Type-C turkumidagi USB va instruksiyalar qog'ozini ko'rishimiz mumkin. U ham juda ham kichkina shaklga ega, oldingilar juda ham kattaroq bo'lardi va Apple naklekasi ham faqat bir dona. Oldingi komplektlarimizda ikkita chiqardi va SIM kartani olish uchun igna komplektimizda bor. Bo'ldi, boshqa narsa yo'q qaroqamizda. Va telefonimizdan o'zi yon qismi ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli bo'lgan, yaltiroq, zanglamas po'latdan ishlangan deb aytib o'tishdi Apple xodimlari. Va orqa qismi esa matvi stiklo, ya'ni matvi shisha, Gorilla Glass shishalardan tuzilgan. Umuman kamera jihatdan orqa qismi deyarli 11 Pro'ni eslatib yuboradi, faqat bunda 4-chi kameramiz qo'shilgan. 4-chi kamera qani, 4-chi kamera qani, 12 Pro'da 4-ta kamera bo'ladi deyishgan edi. Ko'pchilik ushbu kamerani ko'rmayapti. Mana bu qora nuqta, bu 4-chi kamera hisoblanadi va bu telefoto kamera va shu bilan bir qatorda lidar skaneri, lidar datchigi hisoblanadi. Va hajm jihatdan ham bundan oldingi avlodlardan kattaroq chiqqan 12 Pro'imiz. Oldi qismi esa ramkalari biroz kichkinalashgan va ancha tekis ko'rinishga ega oldi qismidan. Bundan oldingi iPhone 12 Pro'imizda sal ekrani yonga qayrilganroq ko'rinishga ega edi. Bu dizayn ko'pchiligi iPhone 4, 4S va ayniqsa iPhone 5, 5S'larning dizaynini juda ham eslatyapti. Chunki yon qismi anchadan beri ishlatilmayotgan iPhone'ni kvadrat shaklidagi, ya'ni o'sha to'rtburchak shaklidagi dizaynni egallagan, ya'ni yon qismlarimiz. Mana sizlarga iPhone 12 Pro. Demak, smartfonimiz to'g'risida ma'lumot berishni boshlaydigan bo'lsam, avvalambor uning dizayniga to'xtalib o'tamiz. Apple har yili yaratgan dizayni balki kimlagadir takrorlanayotgan narsa yoki yana o'sha narsa deb qabul qilinishi mumkin, lekin aynan Apple sevadigan Apple muxlislari uchun har bir chiqqan dizayn o'zgacha, o'ziga xos, juda ham chiroyli, betakror ko'rinishga ega bo'ladi. Menga shaxsan bu yilgi dizayni ham juda ham yoqdi. Ayniqsa yon tomonlarda ishlatilgan shunchaki material qilibmanu alyuminiy qilib ishlatib tashlashmaganda yonida maxsus zanglamaydigan po'latdan ishlab chiqarilgan va aynan telefonlarning rangiga mos ravishda ishlatilgan rang tusini ko'rishimiz mumkin. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, smartfonlarimiz, ya'ni 12 Pro, iPhone 12 Pro smartfonlarimizni to'liq rangda ishlab chiqarilgan, bu qo'limizda ushlab turgan va hozirgi kunda yangi va trendga chiqish kutilayotgan Pacific Blue, ya'ni ko'k rangini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari grafit, ya'ni mokri deymiz, qora rangini ko'rishimiz mumkin. Undan tashqari tilla rang, ya'ni gold va silver oq ranglarni sotuvda ko'rishimiz mumkin. Va aynan hozirgi kunda ancha odam talab qilib o'tgan
rangi aynan shu ko'k rangi hisoblanadi. Dizayn jihatdan yon qismi aytib o'tganimizdek zanglamaydigan po'latdan ishlab chiqarilgan va dizayn jihatdan u aynan 5S va iPhone 5, 5S smartfonlarini juda ham takrorlaydi. Ushbu 12-avlod 12 Pro smartfonlarimizning oldi qismi maxsus keramik qoplamadan ishlangan bo'lib, oldingi iPhone'larga qaraganda 4 barobar mustahkamroq ekan. Ya'ni sizni telefoningiz qo'lingizdan tushib ketib qolsa, sinish ehtimoli bundan oldingi iPhone avlodlariga qaraganda 4 marta kamroq kutilishi mumkin ekan. Endi buni sinab ko'ramiz. Hozir drop test qilamiz albatta. Faoliyatim davomida ko'rib o'taman buni qanchalik darajada u yerga tushganda yoki qanaqadir udarlar davomida qanchalik sinish ehtimoli qanaqa ko'pligini ko'rib o'tishga harakat qilamiz keyinchalik. 12 Pro va 12 Pro Max smartfonlarimiz hajm jihatidan ham kattalashgan va o'zi umuman olganda bu yil iPhone'larimiz soni yana bittaga ko'paydi. Ya'ni undan oldingi avlodlarda 3ta seriyani chiqargan bo'lsa, iPhone'da 11 Pro ni ko'rishimiz mumkin edi. O'sha 11-inchi seriyada iPhone 11, 11 Pro va 11 Pro Max ko'rishimiz mumkin edi. Bu yilgi taqdimotda hammamiz bildik 12 mini, 12, 12 Pro va 12 Pro Max smartfonlarini ko'rdik. Yaqindagina sotuvda 12 va 12 Pro chiqarildi. Noyabr oyi oxirlarida esa biz kutyapmiz 12 mini va 12 Pro Max sotuvga chiqarilishini. Hajm jihatidan ham ushbu smartfonlarimiz o'zgarganini ko'rishimiz mumkin. Aynan bizning qo'limizdagi iPhone 12 Pro smartfonimiz eski 508 razmerdan 601 razmerga kattalashgan. Ya'ni smartfonimiz 11 Pro smartfonimizda 508 razm hajmni tashkil qilardi. Razmeri 12 Pro smartfonimiz esa 601 razmerni tashkil qilyapti. Bu birozgina eski smartfonimizdan kattaroq va shu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, chiroyliroq vidda, ya'ni ko'rinishi berib turibdi. Chunki hozirgi kunda hammamizga ma'lum, katta smartfonlar ancha ommalashyapti. Ayniqsa internetdan foydalangandan keyin va ko'radigan video rasmlarimiz hammasi telefonda bo'lib qolgandan keyin katta hajmdagi katta ekranli telefonlarga talab oshib boryapti. Balki shuni o'ylab qilishganmi? Apple xodimlari smartfonlarni kattalashtirishgan va bizni kutayotgan keyingi iPhone 12 Pro Max smartfonimiz ham eski razmerdan biroz kattalashgan, ya'ni Pro Maximizda endi 605 razmer emas, 607 razmerda bizni kutib qolamiz. Smartfonimiz displeyiga to'xtaladigan bo'lsak, smartfonimiz displeyi Super Retina XDR OLED displeylar bilan ta'minlangan bo'lib, ushbu ekranimizni o'zida 16 millionta rangi sig'dirib, ekranda yetkazib berish imkoniyatiga ega va aytib o'tganimizdek, smartfonimiz 601 dyumni tashkil qiladi. Va ushbu displeylarimiz Dolby Vision standartdagi videolarni uzatib berish va uni qo'llab-quvvatlash xususiyatiga imkoniyatiga ega displey hisoblanadi va aynan ushbu xususiyat aytib o'tish jarayonida kameralarga ham to'xtalib o'tamiz, chunki kameralarimiz ham juda ham katta o'zgargan, qo'shimchalar qo'shilgan va uning video va foto imkoniyatlari va ayniqsa tungi rejimda olish imkoniyatlari juda ham boyitilgan. Kamera to'g'risida ma'lumot berishdan oldin ko'pchilik aytadi, ya'ni hozir ham faoliyatim davomida ko'raman, nima o'zgarish bo'pti? Faqat yangi rang qo'shib qo'yishdi yoki hajmi biroz kattalashibdi yoki ozgina to'r burchakroq bo'pti, boshqa o'zgarish yo'q ekan degan gaplarni ko'p gapirishadi foydalanuvchilar yoki xaridorlar. Lekin shuni aytib o'tmoqchimanki, bunaqa katta kompaniyalar o'zgarishsiz yoki bir narsani qo'shimcha qilmasdan hech qachon yangi smartfon ishlab chiqarishmaydi. Agar kamera xususiyatlarini ham hozir sizlar ko'rib o'tsanglar, qanchalik darajada o'zgarganda va qanchalik darajada deyarli professional tarzdagi videolarni, fotolarni olish imkoniyatiga egaligini o'zingizlar ko'rib amin bo'lishingiz mumkin. Kameralarimiz aytib o'tganimizdek 4 ta kameradan iborat. Asosiy kameramiz 12 megapiksellik 1.6 diafragmali kamera bilan jihozlangan. Ikkinchi kameramiz esa telefoto kameramiz 12 megapiksellik 2 diafragmali kamera bilan jihozlangan va ushbu kameramiz 2 karra optik zoom da kattalashtirish va foto olish imkoniyatiga ega. Keyin kameramiz 12 megapiksel 2.4 diafragmali 120 gradusda rasm va videolarni olish imkoniyatiga ega ultra keng burchakli kamera hisoblanadi va keng kameramiz esa lidar datchiklari va ya'ni chuqurlik o'lchovchi kameralar hisoblanadi 4-chi kameramiz. Ushbu kameralarimizni foto imkoniyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, albatta hozirgi kunda uje hammamiz bilgan 4K formatdagi videolarni olish imkoniyatiga ega va aynan 4K'ning sekundiga 60 ta kadr olish imkoniyatiga ega video imkoniyatlar aynan shu smartfonimizda, ya'ni 12 Pro smartfonimizda mavjud. Undan tashqari Full HD formatdagi videolarni sekundiga 120 ta kadr olish imkoniyatiga ega bo'lgan imkoniyatlar ham aynan shu kameralarimizda mavjud. Bundan tashqari aytib o'tganimizdek, ushbu kameralarimiz 10 bitli HDR formatdagi videolarni ola oladi va unga qo'shimcha ravishda qo'shilgan Dolby Vision HDR, ya'ni sekundiga 60 ta kadr olish imkoniyatiga ega bo'lgan kachitadagi videolarni ham ola oladi. Aynan Dolby Vision formatdagi videolar
hozirgi kunda sanoqli bo'lgan professional kameralarda mavjud va hech qaysi telefon kameralarida, mobil qurilmalarda ushbu kamera ishlatilmagan, ushbu formatda olish imkoniyatiga ega bo'lgan kameralar ishlatilmagan va albatta bu o'rinda Apple'ga respekt etsa bo'ladi. O'zingizlar ko'rishingiz mumkin, aynan ushbu kamerada olingan videolar yoki fotolar juda ham yaqin bo'ladi. Professional kameralarda olingan foto yoki videolarga. Va shu o'rinda old kameramizga ham to'xtalib o'tamiz, ya'ni selfie kameramiz. Selfie kameramiz 12 megapiksellik ikkita kamera bilan ta'minlangan, ya'ni 12 megapiksellik 2.2 jack fragmentli keng burchakli kamera va keyingi kameramiz chuqurlik o'lchovchi kamera va biometrik sensor, ya'ni Face ID bilan ishlash imkoniyatiga ega bo'lgan ikkinchi kameramiz oldi qismimizda joylashtirilgan. Smartfonimiz ichki xususiyatlariga, ya'ni 12 Pro'imizni ichi qanchalik o'zgarganiga to'xtaladigan bo'lsak, uni protsessorlari ham judayam takomillashgan va har yili Apple ishlatadigan, o'zi uchun qo'llaydigan Apple'ning maxsus Bionic 14 chiplari bilan, ya'ni protsessorlari bilan jihozlangan va Apple xodimlari aynan shu narsani juda ham ko'p ta'kidlab o'tishdi. Bizni hozirgi kunda aynan 12 Pro ishlatgan protsessorimiz dunyoda yagona protsessor hisoblanadi. Aynan 5 nanometrda ishlab chiqarilgan va u juda ham tez amallarni bajarish imkoniyatiga ega protsessor hisoblanadi va taqdimotda yana biz juda ham ko'p takrorlanganini ko'rdik. 5G, 5G, 5G so'zini. Chunki ushbu smartfonimiz, ya'ni 12 Pro, 12 Pro Max smartfonlarimiz hozirgi kunda 5G tarmog'ida ishlovchi eng tez, eng kuchli smartfon hisoblanar ekan. Albatta 5G ga bog'liq bo'lgan ma'lumotlar biz uchun unchalik qiziq emas, chunki bizda mavjud emas ushbu narsalar, lekin umid qilamiz, albatta 5G formatdagi internetda, 5G tezlikdagi internet ishlatib ko'rganimizda ushbu smartfon qanchalik tezligini, qanchalik kuchliligini va qanchalik ma'lumotni tez yuklab olishini ko'rishimiz mumkin. Albatta ushbu ma'lumotlarni yuklash uchun, ushbu internet ishlash uchun juda ham kuchli protsessor kerak bo'ladi. Aytib o'tganimizdek, Apple'ning ishlatgan protsessori hozirgi kundagi eng kuchli protsessor hisoblanar ekan. iPhone 12 Pro va 12 Pro Max smartfonlarimiz 3 xil 128-talik, 256-talik va 512-talik xotiraga ega bo'lgan versiyalari sotuvga chiqarilgan. Bu albatta yaxshi, ya'ni bundan oldingi versiyalarimiz eng kichik hajmdagi versiyamiz 64-talik edi va deyarli ko'rib boryapti 64-talik pamet, ya'ni 64 GB xotira ko'pchiligi 70 yetmayapti. Va ushbu narsalarni e'tiborga olgan holda Apple bu yili eng kichkina formatda 128 GB qilib tanladi va hamma GB versiyalarimizda bir xil ravishda 6 GB tezkor xotira, ya'ni 6 GB AZU joylashtirilgan. Va aynan ushbu kuchli protsessorimiz bizga yana nimaga yordam beradi? Bizdagi mavjud bo'lgan 4-chi kameramizdagi funksiya, ya'ni lidar datchigida ishlatiladigan lidarning skaneri uchun juda katta qo'l keladi. Lidar datchigi bu faqatgina o'sha biz oldingi videolarimizda aytib o'tganimizdek kengaytirilgan reallik yoki osonroq tushuntiradigan bo'lsak, qanaqadir predmetni realni siz hayotda ko'rmoqchi bo'lsangiz, ushbu predmetni siz stol ustiga yoki uyingizga yoki qanaqadir xonaga devor ustiga bemalol joylashtirib, uning razmerini, hajmini ko'rishingiz mumkin. Aynan ushbu datchiklarni, ushbu lidar skanerini ishlash uchun ham kuchli protsessor, yaxshi toshli kerak bo'ladi. Aynan ushbu yangilangan protsessorimiz ushbu skanerni ishlash imkoniyatini yanada oshiradi va yanada uning imkoniyatlarini kengaytiradi. Kameralarimiz to'g'risida ham yana ko'proq ma'lumot beradigan bo'lsak, endi tungi rejimda juda ham yaxshi rasmlarni olish imkoniyatiga ega smartfonimizda. Sizda yetarlicha yorug'lik bo'lmasa ham, ozgina yorug'likni qabul qilish orqali sizga rasm o'zini obrabotka qiladi kameralarimiz va sizga sifatli, anchagina sifatli bo'lgan rasmni yetkazib berish imkoniyatiga ega ushbu smartfonimiz kameralari. Va aynan lidar datchiklari tunda yoki umuman olganda portret rejimida ishlash jarayonida obyektni yaxshi anglab olish uchun katta yordam beradi. Aynan ushbu qo'llanilgan 4-chi yani lidar datchiklarimiz va lidar kameralarimiz. iPhone 12 Pro smartfonlarimizda 2815 mAh tok sig'imiga ega bo'lgan akkumulyatorlar joylashtirilgan va ushbu akkumulyatorimiz sifr, ya'ni etilish jihatidan kichkina tuyulsa ham, sizga kun davomida ishlash uchun bemalol yetadi, ya'ni ertalabdan kechgacha bemalol ishlatish imkoniyatiga ega bo'lasiz ushbu akkumulyatorlar bilan. Afsuski, minus tomoni, albatta, iPhone degani minus tomoni yo'q degani emas.
ushbu yilda ko'pchilikni xafa qilgan joyi korobkamizdan quvvatlash galovkalari va naushniklar chiqmagani ko'pchilikni xafa qildi va ko'pchilikni noroziligiga e'tiroziga sabab bo'ldi. Apple buni sababini ham taqdimotda aytib o'tdi. Biz tabiat bilan do'stlashish maqsadida, ya'ni eco-friendlyni qo'llaganimiz uchun ko'p chiqindi chiqib ketayotganini oldini olish maqsadida komplektimizga galovkalar, ya'ni quvvatlash galovkalari va naushniklar qo'shmadi. Chunki sizda agar Apple foydalanuvchilar bo'lsangiz, bundan oldingi avlod tilida ishlatilgan galovkalar sizda уже uyingizda bo'lishi kerak yoki AirPodslar yoki ismli naushniklar уже ko'pchilikning uyida bor. Shuning uchun biz komplektga qo'shmadik deb aytib o'tdi Apple xodimlari. Lekin quvvatlash borasida yangi avlod, ya'ni yangilangan simsiz quvvatlash mahsulotlarini ham taqdimotda etib o'tishdi va sotuvga chiqarishdi. Ya'ni bunda smartfonimizni simsiz quvvatlovchi imkoniyatiga ega bo'lgan qo'shimcha aksessuarlar bilan ta'minlandi. Alohida ushbu aksessuarlar alohida sotuvda mavjud bo'ladi va siz uni alohida aksessuar sifatida xarid qilishingiz mumkin. Ya'ni ushbu aksessuarlarimizni yangilangan 20 vatli quvvatlash galovkalari va MagSafe deb nomlanuvchi bisprovodnoy, ya'ni simsiz quvvatlash zaryadkalari alohida aksessuar sifatida ushbu taqdimotda, ya'ni iPhone 12 ni taqdim etish jarayonida taqdim etildi. MagSafe bu nima? MagSafe bu Apple'ning deyarli 100 ga yaqin aksessuarlarini, ya'ni har xil silikon keys yoki laser keyslar bilan birga qo'shimcha ishlab chiqarilgan yoki qanaqadir walletlar, ya'ni hamyonli plastiklarni solib qo'yish uchun mo'ljallangan cho'ntaklar bilan birga ustma-ust qo'llash imkoniyatiga ega bo'lgan 15 vatli quvvatlash, ya'ni bisprovodli simsiz quvvatlash adapterlari deymizmi yoki simlari deymizmi hisoblanadi va aynan ushbu MagSafe quvvatlagichlari qo'shimcha ravishda 20 vatli galovkalar bilan ishlatilinadi. Lekin kulgili tuyuladi. Nimaga korobkaga ushbu galovkalarni solishmadi-yu, alohida sotuvga chiqarib qo'yishdi deb. Baribir kimgadir kerak bo'lsa, ushbu narsalarni alohida sotib oladi. Balki Apple bu tomondan marketing o'ylagandir. Balki albatta Apple'ni sotib olgan odam baribir quvvatlagich sotib oladi. Simsiz naushnik ishlatmasa ham baribir AirPods sotib oladi. Bu boshqa mahsulotlarni ham, ya'ni boshqa tovarlarni ham sotuvini ancha rivojlantirishga imkon berish strategiyasi deb qabul qildim men Apple'ni bu tutgan yo'lini. Demak, bizning bugungi iPhone 12 Pro smartfoniga bag'ishlangan video obzorimiz shulardan iborat. Imkon qadar harakat qildim qisqacha va tushunarliroq o'zim tushungan va aytmoqchi bo'lgan narsalarni sizga yetkazib berib tushuntirib o'tishga harakat qildim. Xudo xolisa, keyingi videolarimda albatta harakat qilaman iPhone 12 ni o'zini sizga ko'rsatishga va yangilangan iPadlarni va yangi Apple'ning boshqa mahsulotlarini sizga tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Shu o'rinda narxiga to'xtalib o'tishni joiz deb topdim. Chunki hozirgi kunda hali yurtimiz bozorlarida smartfon yangi bo'lganligi sababli biroz qimmat narxni tashkil qilyapti. Aynan eng kichkina hajmdagi, eng kichkina gigabaytli 128 gigabaytli versiyasini taxminan hozirgi kunda, ya'ni oktyabr oyi oxirlaridagi narxi aytib o'tadigan bo'lsa, 128 GB versiyasini 1500 AQSh dollariga xarid qilishingiz mumkin. Albatta, ushbu narxlar biroz qimmatroq, to'g'ri, lekin oldingi iPhone'larda ham ko'rganmiz, yil oxiriga borib yoki yanvar oylariga borib ushbu narxlar anchagina pasayadi va stabil narxga ega bo'lib boradi va keyingi iPhone chiqquncha stabil narxni anchagina ushlab turadi. Aytib o'tganimizdek, hozir 12 Pro va 12 smartfonlar bozorlarda mavjud. Apple keyingi iPhone'larni, ya'ni taqdimotda taqdim etilgan 12 mini va 12 Pro Max iPhone'larni noyabr o'rtalarida sotuvga chiqarishni mo'ljallashgan. Albatta, ushbu smartfonlarni ham sizga yetkazib, tanishtirib o'taman deb umid qilib qolaman. Demak, bizning bugungi iPhone 12 Pro smartfoniga bag'ishlangan videomiz shulardan iborat. O'ylaymanki, ko'pchilik uchun qiziq bo'lgan ma'lumotlarni aynan o'zbek tilida yetkazib o'tishga harakat qildim, chunki bu ushbu iPhone 12 ni ko'pchilik kutgani uchun o'zbek tilida kontent kam bo'lgani uchun ko'pchilik ingliz tilida, rus tilida ushbu ma'lumotlarni ko'rib bo'lishgan, lekin baribir o'ylayman, ma'lumotlarni o'zingizning ona tilingizda eshitish baribir boshqacha. O'shaning uchun harakat qildim albatta tushunarliroq qilib ma'lumot yetkazishga va xudo xolisa keyingi videolarimda albatta ushbu smartfonni boshqa undan oldingi avlod smartfonlariga yoki aynan 12 iPhone 12 ga solishtirib, tushunarli, boshqacharoq, qiziqarliroq qilib video tayyorlashga harakat qilaman. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Albatta, fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar va qanaqadir kamchiliklarni ko'rgan bo'lsangiz, bemalol o'zingizning fikringizni bildirishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Sizlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan Yakuf bo'ldim.